To'rt toifadagi odam bor. Bunday insonlar bilan na muzokaraga kelishib bo'ladi, na muloqot qilib bo'ladi, na kelishib bo'ladi. Bunday odamlar bilan shunchaki ishlamaslik kerak xolos. Lekin biz o'zimiz bilmagan holda o'zimizni qiynab yuramiz. Assalomu alaykum. Bugun men sizlarga nima sababdan bizni charchoqlarimiz tugamasligi va noto'g'ri qarorlarimiz qanday qilib bizni charchog'imizga sababchi bo'lishi haqida gapirib beraman. Va bu ma'lumotlarni to'liq tushunishingiz uchun va sizga foydali bo'lishi uchun imkon qadar oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman, chunki chala qolgan narsa bizni hayotimizda faqatgina savollarni paydo qiladi xolos. Chunki yechimini va mana shu charchoqlardan qanday qutulish imkoni borligini albatta mana shu videoni oxirida gapirib o'taman. Demak, to'rtta toifadagi odam bor. Bu odamlar bilan na muloqot qilib bo'ladi, na kelishib bo'ladi, na ular bilan ishlab bo'ladi. Bu odamlar kimlar? Eng avvalo munosabatlar to'g'risida gapirib beraman, undan keyin buni biznesga aloqadorligini ham gapirib beraman. Eng birinchi odamlar shunday odamlarki, ular o'zini haq ekanligiga to'liq ishonishadi, hattoki nohaq bo'lishsa ham. Ya'ni shunday odamlar haqida gapiriladi, o'zini xatosini tan olmaydigan odamlarga yaqinlashmanglar degan ma'noda gaplar ham bor. Bunday odamlar o'zini nima vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa joy bo'lishidan qat'iy nazar o'zini haq deb bilaveradi. O'zini har doim ustun deb biladi. O'zini boshqalarni ustidan hukm yurita olaman deb hisoblaydi. Va bunday odamlar hech qachon o'zgarmaydi. Siz bilan 10 yil oldin qanaqa ishlagan bo'lsa, 10 yildan keyin ham xuddi shu pozitsiyada turib ishlaydi. Va ba'zida biznesda shunday xatolarga yo'l qo'yib qo'yamiz. Ilojimiz yo'qligidan o'zgarib qolgandir, Xudo insof bergandir deb shu odam bilan kelishamiz, yana dabdalasi chiqib ketaveradi. Ikkinchi toifadagi odamlar. Bu odamlar suhbat jarayonida qarshisidagi turgan odamga savol bermaydi. Bitta narsada savol berishni xohlagan odam u tushunishni xohlagan odam bo'ladi. Odatda nimanidir bilmasa, tushuna olmay qolsa, o'shani bilish uchun, tushunish uchun odatda savol beriladi. Lekin ba'zi bir odamlar borki, ular savol bermaydi, dialog jarayonida, siz bilan gaplashish jarayonida faqatgina o'zinikini tiqadi xolos. Mabodo siz gap boshladingiz, gapiryapsiz, u tushunish uchun biror bir fikr, biror bir narsa bildirmaydi yoki so'ramaydi. U sizni pauzangizni kutib turadi. Pauza bo'lgan paytida yana kerakli gapni o'sha avvalgi joydan boshlaydi, o'sha tiqib ketaveradi. Bunday odamlar o'zgarishni xohlamaydi. Hozirdan tushunib oling, bunaqa odamlar bilan ishlashni foydasi yo'q. Bunaqa odamlar bilan sherikchilik qilishni, hamkorlik qilishni, uzoq muddat ishlashni iloji yo'q, keragi ham yo'q. Endi uchinchi turdagisi. Bunday odamlar o'zini xatolarini tan olmaydi. Va o'zini ayblamaydi. Chunki xatosini tan olgan odam uni albatta o'zgartirishni xohlaydi. Xatosini tan olgan odam o'zini holatini boshqacharoq darajaga olib chiqishni xohlaydi. Tan olmayaptimi? Menga shu holatim qulay, menga shu holatim yaxshi. Men shu joyda turaveraman. Men bu narsani o'zgartirmayman. Menga shu ma'qul. Aytadi-yu, turgan joyim biroz iliqroq, biroz sassiqroq, biroz jigarrangroq, lekin menga yoqadi. Xuddi shu holatga o'xshaydi, xuddi shu narsaga o'xshaydi. Hech narsani tan olmaydi, xatosini ham tan olmaydi va o'zini ayblamaydi. Bitta narsaga e'tibor beringlar. Hozirgi kunda biznesda yoki bo'lmasa hayotda haqiqatdan yuqori natijaga erishgan odamlar bilan suhbatlashadigan bo'lsangiz, ular bilan bir davrada o'tirib gaplashadigan bo'lsangiz, ular atrofidagi har bitta odamdan nimanidir o'rganishni xohlaydi. Yoshi katta bo'ladimi, kichkina bo'ladimi? Demak, o'zini pozitsiyasini o'zgartirishni istaydi.
va ilm olish yo'lidagi eng asosiy yo'llardan bitta narsa bor deyiladi. Sizni ilm olayotganingizni va o'sayotganingizni belgisi nima? Sizni kecha qurgan bu yoqdagi binoyingiz bugun qulaydi. Ya'ni kecha bir narsani o'rgandingiz, ishlatdingiz, zo'r ekan dedingiz, ertasi kuni unda qolmaysiz, yangisini qurasiz, buni buzasiz, yangisini qurasiz. Faqat shunday odamlargina o'sa oladi, shunday odamlargina rivojlana oladi. Endi bunaqa holatdagi tan olmaydigan odamlar o'zini samootsinkasini, qo'sh tirnoqchidagi samootsinkasini o'ta darajada yuqori deb hisoblaydi va boshqalarga nisbatan o'zini o'ta darajada mukammal deb biladi. Ular holatini o'zgartirmaydi, pozitsiyasini o'zgartirmaydi. Men idealniman deb hisoblaydi. Va shuni orqasidan aslida hayotida juda ham katta muammolar chiqib boraveradi. To'rtinchi turdagi odamlar birozgina bizga g'alati ko'rinishi mumkin, lekin bunaqa odamlar ko'p. Boshqalarni mehnatini qadrsizlashni yaxshi ko'radi. Bir narsa qildim desa, anindaka bo'pti-yu. Mamdaka qiluvdim, qara men zo'r ekansan. O'xshamabdi. Shu yoqqa ham borasanmi? Shuni ham olasanmi? Shuni ham kiyasanmi? Shuni ham minasanmi? Shuni ham yeysanmi? Sizni erishgan har qanday narsangizni qadrsizlashni yaxshi ko'rishadi. Bunday odamlar o'zi bilmagan holdachi hammaga sudya bo'lgisi keladi, hammani ustidan qaror bergisi keladi. Va bunaqa odamlar bilan ishlab bo'lmaydi, yashab ham bo'lmaydi. Endi tasavvur qilinglar, xuddi shu holat bu munosabatlarda hozir gapirdim men, odamlar bilan o'rtadagi munosabatlarda. Endi biznesda bo'lsa nima bo'ladi? Biznesda bo'lsa nima bo'ladi? Nima sababdan biz ishdagi yoki biror narsa loyihani ichidagi qiladigan qarorlarimiz noto'g'ri bo'lsa, doimiy charchaymiz. Asosiy mavzuyimizga qaytyapmiz. Tasavvur qilaylik, biz bir mashinada ketyapmiz va yurishimiz kerak, borishimiz kerak bo'lgan joy mana bu joy. Ya'ni yurishimiz kerak bo'lgan yo'l aniq, boradigan joyimiz aniq. Lekin biz mana bu yo'lga yurdikda masofa borgan sari uzoqlashyapti. Vaqt o'tyapti. Biz qaytmayapmiz, vaqt o'tyapti. Vaqt o'tib juda nechidir 100 kilometrlar yurib tashladik. Endi nimani hisobidan biz orqaga qayta olamiz? Nimani hisobidan biz burilgan tochkamizga qayta olamiz? Vaqt, masofa, xarajat, vaqt, bosib o'tiladigan yo'l va pulni hisobidan biz asosiy nuqtaga qaytamiz. Va bizni biznesdagi qilayotgan noto'g'ri qarorlarimiz sababidan keragidan ortiq charchashimiz va keragidan ortiq quvvat sarflashimizni asosiy sababi shu. Biz qilgan noto'g'ri qarorlarimizni o'zgartirishni istamaymiz. Biz qilgan noto'g'ri qarorimizni boshida nima ekanligini tushunamiz, bilamiz va bu narsani o'zgartirishni istamaymiz. Chunki bizga ish bitishidan ko'ra meni gapim bo'lishi kerak degan narsamiz muhimroq. Meni aytganim bo'lishi shart degan narsamiz muhimroq. Nechta kompaniyalar, nechta jamoalar, nechta sheriklar aynan mana shu narsani orqasidan buzilib ketadi, dabdalasi chiqib ketadi. Ya'ni meni aytganim bo'lishi kerak. Menda 51% bo'ldi, tochka. Yonib ketasanmi, farqi yo'q. Qancha masofa uzoqlashadigan bo'lsa, xuddi shuncha xarajatingiz, kuchingiz, quvvatingiz ko'payib ketaveradi, ko'p sarflanaveradi. Va busiz borishni, busiz yetishni iloji yo'q. Ya'ni o'zingizdan o'zingiz qaytib qola olmaysiz. O'zingizdan o'zingiz u yoqda yo'q bo'lib qolib, bu yoqda paydo bo'lib qola olmaysiz. Siz ishingiz jarayonida istasangiz, istamasangiz avvalgi yo'lingiz bo'yicha qaytishingiz shart. O'sha nuqtaga kelasiz. Shundagina nimadir o'zgarish bo'ladi. Endi yana bitta sabab bor. Men yana bitta boshqa misolda tushuntirib beraman.
O'ylab ko'raylik. Mana bunday yo'l ustida turibsiz. Siz borishingiz kerak bo'lgan manzil bor. Borishingiz kerak bo'lgan joy aniq. Qayerga borishingiz kerakligini bilasiz va qayerga borishingiz kerakligini bilganingiz uchun mana shu joydan yo'lga chiqasiz va kerakli joyda burilasiz. Burilib o'sha yo'lingizdan yurib ketasiz va bilasiz, mana bu joyda burilish bor. Mana bu joylardan o'tishingiz kerak. Qaysidir joyda aytaylik, mana bu joydan suv o'tgan, misol uchun. Bu joyda suv o'tgan, mana bu joy ko'prik. Siz ko'prikdan o'tishingiz kerak, bilasiz. Bu yo'l. Lekin bizda nima qilamiz? Biz vaziyatga moslashish, o'zimizni to'g'irlash o'rniga mana shu joyda yo'lni chetida turgan mana bu o'tib ketsang yiqilib tushasan, qulab ketasan deb belgilab qo'yilgan barjurlar bor. Men to'g'ri yuryapman deb o'sha joyga borib o'zimizni uraveramiz. Tinimsiz uraveramiz. Bir vaziyat bo'ldi. Meditsinada bitta qoida bor. Agar bemorga belgilangan diagnoz bir hafta davomida ishlamadimi, demak uni o'zgartirish kerak. Ya'ni bir bemorga diagnoz qo'yildi, davolandi, bir hafta davomida ish bermadi, bo'ldi, boshqa diagnoz qo'yish kerak. Xuddi shunday siz bitta qaror qabul qildingiz, lekin u ishlamadimi, noto'g'riligini tushunyapsizmi, bo'ldi, o'zgartirish kerak. O'zgartirish kerak. Demak, mana bu joyga borgan sari barjurga urib, vaqtimizni ham o'tkazib, mashinamizni ham dabdala qilishimizga hojat yo'q. Demak, urildikmi, demak qaysidir tomonga burilishimiz shart. Lekin bu narsaga bizni qo'sh tirnoq ichidagi g'ururimiz yo'l qo'ymaydi. Aslida u egoimiz. O'zimizni ustun ko'rishimiz yo'l qo'ymaydi. Ana shu sababdan mana shu joyda ham qolib ketamiz, ham doimiy charchoqdamiz, ham doimiy zarardamiz. Hatto shunaqa shu darajada bu narsa hayotimizga kirishib ketganki, bitta qoida, maqol paydo bo'lib ketgan. Pul topganingda sog'lig'ingni yo'qotasan. Aslida pul topganingizda agar to'g'ri yo'l bilan pul topsangiz, maza qilib yashaysiz. Lekin biz o'sha pul topguncha hamma yog'imizni dabdala qilamiz, hayotimizni rasosini chiqaramiz, munosabatlarimizni buzamiz va shuni orqasidan sog'lig'imiz ham ketadi, topgan pulimizni keyin sog'lig'imizga sarflaymiz. Lekin qayerda xato qilyapman, nimani o'zgartirishim kerak degan savolni o'zimizga bermaymiz, chunki biz o'ta darajada aqllimiz. Bizga ishimiz bitishi emas, haqligimizni isbotlashimiz muhim xolos. Mana shu sababidan doimiy charchoq ichidamiz. Xo'p. Buni sababi nima? Nima sababdan o'sha joyga o'zimiz uraveramiz? Nima sababdan doimiy shu joyga boshimizni uramiz va u joydan chiqib ketishni istamaymiz? Noto'g'riligini bilib tursak ham aytganimizni qildirishni xohlaymiz. Nima sababdan? Mana shunga bog'liq bizda qachonlardir tushuncha joylashtirilgan. Biz yoki bo'lmasa o'zini aytganini doim qildiradigan odamni zo'r deb o'ylab qolganmiz. Yoki bo'lmasa bizni ota-onamiz, yon atrofimizdagi odamlar, bizga ta'sir qiladigan odamlarni qattiq gapirgan gaplari bor. Ana shu narsalar sabab bo'lgan. O'sha narsalar sababidan bizda tushunchalar hosil bo'ladi. Demak, agar sen o'zingnikida turmaydigan bo'lsang, seni dabdalingni chiqarib tashlashadi. Sal shustri bo'lmasang, og'zingdan noningni oldirib qo'yasan. Va xuddi shunaqa shustri bo'lish nomi bilan hammani kidak qilib yurish hozir moda bo'lib qolgan. Qachonlardir kimlardandir eshitilgan fikrlar, aytilgan fikrlar, ko'rilgan vaziyatlar, eshitilgan holat, ishonilgan odam, aldanilgan joy, jazolangan ish, ana shunday narsalar bizni hayotimizda muhim tushunchalarni hosil qiladi va agar men o'zimnikida turmaydigan bo'lsam, albatta yutqazaman degan narsani o'zimizga qabul qilib qolamiz.
Lekin aslida bu noto'g'riligini tasavvur ham qila olmaymiz. Aslida biz vaziyatlarga moslashishimiz kerakligini, fikrlarimizni doim yangilab turishimiz kerakligini, tushunchalarimizni doim yuqori darajaga ko'tarib turishimiz kerakligini bilmaymiz. Va bunaqa tushunchalardan bizda kam emasda tiqilib yotibdi. Shu darajada ko'pki, tasavvur qila olmaydigan darajada ko'p. Loyihalarimiz ichida bu to'g'risida batafsil ma'lumot berganman, hozir qisqacha gapirib o'tib ketaman. Shu darajada bu tushunchalarimiz ko'pki, bu tushunchalarimiz qanday ishlashini hatto biz bilmaymiz. Umumiy olganda biz aslida o'zimizni, kimligimizni tanimaymiz ham. Ana shu tanimaganimiz uchun ham o'zimizga nima yoqishi, nima kerakligi, nima muhimligini ham bilmaymiz. O'ylaymiz, "Yo, men shu ishni qilishim kerak, shu ish menga muhim, shu ish menga zarur" deymiz, lekin qilishga kelganda shunchaki qilmaymiz. Demak muhim emas, demak zarur emas, demak kerak emas. Buni sababi mana bu tushunchalarimiz ichida bo'ladi. Shu narsa esingizda bo'lsin. Sizni avval joylashgan, noo'rin joylashgan, noto'g'ri joylashgan eski tushunchangiz, zararli tushunchangiz sinmaguncha va foydali tushuncha joylashmaguncha sizni holatingiz o'zgarmaydi. Buni albatta qilish yo'llari bor, ketma-ketliklari bor. Kimga agar ana shu fikrlarini, tushunchalarini o'zgartirish qiziq bo'ladigan bo'lsa, aynan shu insonlar uchun biz xususiyat loyihamizni tashkil qilganmiz. Inson aslida o'zi kim? Qanday tuzilgan, qanday ishlaydi, qanday tartib bilan ishlaydi? Siz o'zingizni tushunganingiz sari, o'zingizni kimligingizni bilganingiz sari atrofingizdagi odamlarni xuddi kitobga o'xshab o'qishni boshlaysiz. Ularni ham tushunishni boshlaysiz. Nima sababdan men xotirjam emasman? Nima sababdan bu vaziyatga tushdim? Nima sababdan o'zimni o'zim qiynayman? Nima sababdan o'zimni o'zim qiynab maza qilaman, lekin maza qilayotganimdan qiynalaman? Qiynalib maza qilaman, bundan yana qiynalaman. Nima sababdan chiroyli munosabat qila olmayman? Nima sababdan xotirjam gaplasha olmayman? Insonni butun ichki dunyosi haqida mana shu loyihamizda batafsil gapirib o'tamiz. Loyihamizning paketlari bor, turlari bor. Mana shu videoning opisaniyasida yozib qo'yganmiz. Tekst ko'rinishidagi ma'lumot, video ko'rinishidagi ma'lumot. Kimga qaysi biri qiziq bo'lsa, kirib ko'rishi mumkin. Agar hozirdan sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, hozirdan qo'shilishingiz mumkin. Rovitalk bot videoni tagida ham bor. Silkani bosasiz, kirib o'zingizni nomeringizni qoldirasiz, registratsiya qilasiz. Xohlasangiz hozirdan sotib olishingiz mumkin yoki registratsiya qilganingizdan keyin adminlarimiz sizga albatta aloqaga chiqadi va kerakli savollaringizga javob beradi. Demak, bizni doimiy noto'g'ri qaror qabul qilishimiz charchoqlarimizga, keragidan ortiq charchoqlarimizga sababchi bo'ladi. Doimiy noto'g'ri qarorlarimiz esa o'zimiz haqimizda o'ylab olgan keragidan ortiqcha narsalar sababidan bo'ladi. O'zimiz haqimizda keragidan ortiqcha o'ylab olgan va miyamizga joylab olgan narsalar esa qachonlardir bizga joylangan fikrlardan bo'ladi. Va bu narsani to'g'rilashni, o'zgartirishni imkoni bor. Kimga bu qiziq bo'ladigan bo'lsa, xususiyat loyihamizga qo'shilishingiz mumkin. Video tagidagi opisaniyani albatta o'qib chiqing. Istasangiz hozirdan qo'shilishingiz mumkin. Loyihamizni boshlashimiz sanasini ham videoni tagida ko'rsatib qo'yganman. Kimga qiziq bo'lsa, loyihamizda kutamiz. Assalomu alaykum.